O telefon ham zo'r-u. Nokia oxirgi rusumli. Siraqini telefoni yoniq-u. Telefonim yonar. Ha, bilmayman, yoniq bu telefoni. Ha, o'zing gapir. Telefonim yoniq degin. Alo. Bozor o'zi bilan boshlamasiz? Yo'q, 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 aka, unaqa emas. Bu issiqda charchab bo'lmayapsizlarmi? Nega charchaysizlar? Charchaymiz-ku, eng iloji yo'q yuribmiz-da. Lekin bitta gap aytaymi? Eng savobli ishni sizlar qilasizlar. Menda ozgina ehsonim bor sizlarga inshaalloh. 1 2 3 4 5 ming. Siz qayerda ishlaysiz? 4 5 mana. O'sha narigi bozor chiqaman, shu bo'lmadi bugun. Ish bo'lmadi? Men mana 200 mingni oling. Sizga hammi? Keling aka. Mana. Shu bo'lmadi bugun chiqdim. Duo qilib qo'yasizlar. Sizlar duo qilasizlar, men emas. Amin. Allohu akbar. Mehnatinglarga rozi bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringlar. Sog' bo'linglar. Xo'p.